27-iyun kuni O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi jazoni ijro etish bosh boshqarmasining 6418 sonli muassasasi Sangoruddan 45 yashar mahkum Farruh Xidirovning o'ligi chiqqan. Bu haqda Ezgulik inson huquqlari tashkiloti rahbari Abdurahmon Tashanov xabar tarqatdi. Tashanovning Facebook sahifasida chop etilgan xabariga Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumani Bahor mahallasida istiqomat qilgan Farruh Xidirovning momataloq izlari bo'lgan va qon tanlash jasadi tushirilgan tasvirlarni ham ilova qilgan. Bilmadim, Facebook ijtimoiy tarmog'i postimga ilova qilinayotgan video materiallarni chop qiladimi yo'qmi? Ijtimoiy tarmoqdagi do'stlarimizdan koloniya tezkor vakillarining vahshiyligi bayon qilingan postimni o'zaro ulashishlarini iltimos qilardim deb yozgan huquq faoli va jurnalist. Uning marhum yaqinlariga tayanib aytishicha, Farruh Xidirov bir necha kun avval uyiga qo'ng'iroq qilib, koloniya xodimlari pul talab qilishayotganini aytgan. Hatto qandaydir hisob raqamlari ham berishgan ekan, deydi Tashanov. So'ng uning chalajon tanasini Sangordga olib kelishibdi. U yerda 8 kun davomida o'ziga keltirishga urinishgan, lekin bo'lmapti, deydi u. Oddiy bir huquq himoyachisi fuqaro sifatida istirobga tushmoqdaman. Nahotki hammasi shunday ketaveradi. Qiynoqlarning, xo'rliklarning oxiri bormi, deb yozgan Abdurahmon Tashanov. Rasmiylar oxirgi hodisa yuzasidan hozircha izoh bergani yo'q. Bu so'nggi bir oydan kamroq vaqt mobaynida O'zbekiston Ichki ishlar vazirligiga tegishli muassasadagi ikkinchi o'lim holati. Yil boshidan beri uchinchi holatdir. Hodisa Prezident Shavkat Mirziyoyev Andijon va Chiroqchi Ichki ishlar bo'limlarida ikki nafar fuqaroning qiynab o'ldirilishi hodisasida Ichki ishlar vazirligi rahbarlarini ayblaganidan bir kun o'tib sodir bo'lmoqda. Prezident Shavkat Mirziyoyev Ichki ishlar vazirligi rahbariyatidan uzr so'rashni talab qilganidan so'ng Ichki ishlar vazirining matbuot kotibi Shohruh Yosif 1-iyul kuni vazirlik nomidan uzr so'radi. Ammo u tizimga salbiy baho bermaslikka chaqirdi. Men o'ylaymanki, bu holatni biz ko'rib chiqamiz. Har bir aybdor odam Andijondagi voqeani aytmoq. Javobgarlikka tortiladi. Biz tizimimizni shaffoflantiramiz. Shu xizmatimiz bilan uzr so'raymiz o'zimizni. Lekin qandaydir bir ayrim bir xodimlarni nomaqbul xatti-harakatida butun tizimga salbiy baho berish, menimcha bu noto'g'ri.